erin bilan nima bo'lganmisan? Shuni gapiryap. Erin bilan bilan. Menga qarang, mamlaka narsada siz agar eringiz bilan yotmagan bo'lsangiz, 1 kun, 2 kun, 3 kun oldin. 2 kun turadi-da u. U 2 kun turadigan narsa. 2 kundan keyin yo'q bo'lib ketadi. Ya'ni o'sha erkak kishi qo'shilganda bil, tushundingiz-a nimaligini? U narsa 2 kun turadigan narsa-da seni. O'sha narsa sizdan chiqqan. O'sha narsa so'raladi. Qanaqa? Endi asha obobaga tegmadi deyapsan-a? Degan yo'q-ku. Qo'l uchun ham tekizgan yo'q, kelib aytdi. Bo'lmasa ering bilan nima bo'lmasa, sen boshqa odam bilan gaplashganmisan? Yo'q. Unda qaytdan sperma chiqdi. Qaytdan ismingiz nima qiz? Olima. Olima qiz, mana da asal qizim, o'zingizga yaxshi bu narsa. Qo'rqmang, qaysi biri sizni zo'rlagan bo'lsa ham javob berish kerak. Yashirmang, hech narsani yashirmang. Просто menga qarang-da, siz mashinaga ko'mib ketamiz. Siz yashirsangiz ham, menga qarang, siz hozir yashirsangiz ham, xudo haqqi ko'mib ketamiz mashinaga. Siz yashirsangiz ham, ekspertiza chiqarib beradi. Hamma kimdan nima olgan bo'lsa, o'sha spermasini olgan bo'lsa, hammasini sizni ichingizdagi bilan solishtirib, chiqarib beradi. Siz xohlasangiz ham, xohlamasangiz ham, yolg'on gapirsangiz ham, rost gapirsangiz ham o'shatda tibbiy test o'tkazilgandan keyin kimga tegishliligigacha chiqarib beradi. Tushunasizmi? Sizdan olib ketgan, sochidan, og'zidagi so'lagidan, spermasini olgan, qonini olgan, har bitta odamda o'zining anaqasi borda, DNK degan narsa bor, DNK. DNK tekshiruvida qorningizda tug'ilmagan bola kimligini ham ma'lumot beradi, kindikdan olib. Shunaqa tibbiyotimiz rivojlanganda siz qo'rqmang. Siz ichki ishlaringizga. Yo'q, qo'rq. Men aytaman, mayli. Ayt qizim, to'g'risini ayt. Bor bo'lgan narsani ayting. Bo'lgan gapni gapiraver, mayli. Seni men bu. Yo, onam ham uje bu narsalardan keyin mana onaxonam turibdilar yo, bu narsalardan keyin uje hamma narsaga tayyorladi uje. Uje bo'larlari bu bo'ldi. Qo'rqmang, borini gapiring. Masalan, hayotingizda kimdir bo'lgan bo'lsa, siz shaxsiy hayotingiz uchun sizni hech kim javobgarlikka tortib olishga haqqi yo'q. Qonunda yo'q asal qizim bu narsa. Qonunda yo'q, prosta siz o'zingizni himoya qilib oling. Hozir bu qaynata razil shunaqa, mana bugun ayollar o'sha yerda to'plangan ekan, gaplashsam aytayaptiki, kelinni onasi bitta qo'shni bilan urushganmas deyapti-da sizni. Akasi rosa strogi dedi. U qiz ham yuvosh bir narsa bo'lgan qiz emas. Bular adashdi. O'sha xonadonga berib qo'yib adashdi. Kuyov bolasi yaxshi dedi. Yaxshi bola, qizni yaxshi ko'rgan. Yaxshi bola, lekin ano ota hammani yozib dedi, o'sha u qilib bu qilib anaqa bo'lib ketgan degan ta'rifni beryapti-da. Endi ikkala oilaga ikki xil ta'rifni eshitib kelyapmiz-da. Shu qiz bechoraga qiyin bo'ldi degan narsani gapirishyapti. Siz qo'rqmang, olaman qiz. Hech narsadan qo'rqmang. Kerak bo'lsa respublikadanchi u zdravkadagi psixologlar chaqirtirib beraman. Bugun o'sha narsani shoresaqla o'rtag'imda zdravkadagi shorani chaqirtirib beraman, ichingizdagi hamma muammolaringizni chiqartirib beraman. Faqat borini boricha gapiring, asal qiz. Ichki ishlarga gapirolmagan gapingizni ham gapiring. Masjiddan xudo haqqi chiqib ketmaydi. Mana akas Allohni tanigan. Mana o'zimni farzandim, ikkita qizim bor o'zimda ham. Uzatganman, ikkita nevaram bor. Yo'q, bular gapirmagan taqdirlarida ham ertaga bu narsa baribir chiqadi. Hozir hozir yo'q, o'zlari gapirib hamma narsani konkretni aytadi. Bo'lmasa ham ertaga tibbiyot bilan o'rniga gapiradi. Oddiyroq qilib aytganda ekspertiza. Siz aytaman, siz tan olmasangiz ham, boshqa qilmasangiz ham, haligi DNKlari, uni tekshiruvlari hammasini sizni o'rningizga gapirib beradi. Tushuning? Isboti, dalili hammasini solishtirib, surishtirib hammasini qilib beradi. Men hozir qaynini shu nevarasinikini olganiga men shuncha vaqtdan beri hali o'zim mon bo'lib. Menga aytsin bo'lar, tushgin aytdi xo'jayinim kelib. Nimani? Lekin nima oldi dedi. Doston xursandmi? Xursand, ikkita ekanda sizmi? Ha. Menga xursand dedi ishga. Nimaga uni oladi? Nima sabab? Bilmayman nima sababi. Sen un bilan bir manday nima bo'lmaganmisan, jonim bo'lar? Eringdan boshqa birov bilan bir nima bo'lmaganmisan? Yo'q, nima shunaqa bo'lmaganman. Faqat ering bilan ha, bo'lmagan. Boshqa hech kim bilan bir nima bo'lmaganmisan? Nimaga unda ekspertizada chiqyapti?
şunu bana hiç kim de oldu vermedi ya bu savolda. Hiç kim bilen bundan sen tanışmadı. Yok yok. Lekin 5 yaşlı erkek uşa nimasi olib keldi. Buni inobatga olishmadi degan gapni gapirdi. Ertaga biz aytamiz buni ham degan narsani gapirdi. Gapirgandan keyin biz aytdik qarindoshi bo'lgan chunki gaz sperma topshirmagani kelganmas degan narsani gapirib o'tib ketdik. Ha, mimo o'tkizib yorishdi. Ular, ha, bo'ldi dedi, yon boshdan o'tkizib yordi. Ha, to'g'ri. Uja qar, u ham qanaqa topshirgani boradi dedi bu narsani. Lekin boshqa informatsiyalardan to'liq kelyapti bizga. Sabab, sabab u qarindosh bo'lsa, o'zini jiyani bo'lsa, boshqasi bo'lsa, nimaga uni olib kelyapti? Doim birga yursa. Birga yuradi. Borganda bittasi mol bo'lsa, bittasi qo'y boqadi. Doim birgina nima qilishadi? Bola. Haqiqatni gapirish ularga jonim bola. Haqiqat. Bo'lgan bo'lsa, erimiki dur. Xursandbek akamki boshqasiniki chiqmaydi. Demek siz uverinsiz, şu siz erizden başka hiç kim bilen yatmagansız. Ve o şey ekspertize de çıkardığınız spermiyem erizdi ki. Bulanı erler spermi topşuruyor mu da? Topşur gene, ekspertizeyi ketken. Taş genge. 9 kişinin ketken. Daha olası, o şeyden keledigen narsa, sizi yüz böler. Senin. O çünkü o ottegi ekspertize var ki tekşiru var ki 100%li bo'ladi de. Şimdi ana mana misol men oq rang to'g'rimi? Oq rang yoniga oq rang tushadi. Qizil yoniga qizil tushadi, sariq yoniga sariq chiqadi faqat. Ekspertize shunaqa narsa. Ertaga chiqsa, mana eringiznikini olishgan, sizning ichingizdagini olishgan. O'sha narsa agar qolganlariniki chiqmay faqat eringizniki chiqsa, bu sizning shaningiz. Boshqasiniki chiqadigan bo'lsa, ya'ni ma'muladan boshqa erizniki ham chiqmay yana boshqa odam bo'lib chiqadigan bo'lsa, u uje vabshe boshqa bo'ladi. Tushunasizmi? Misol ma'mulaniki ham chiqmay qoldi-ding, erizniki ham chiqmadi. Boshqa yana odam bo'lsa, uniki uni bilmaydi-da kimligini uje. Tushunasizmi? Lekin chiqib qolsa ham siz uje yuzingiz shunaqa yerga qaraydi, dahshat bo'ladi. Lekin erizniki chiqsa, tekshiruvda sizni baxtingiz. Erim kichkadi, aniq. Bo'l. Boshqa savollar yo'q? Haqiqat yo'q. Ma, bo'l. Boshqa hech kim bilan nima bo'lmaganmi yo'q? Haqiqat ering-a? Haqiqat erim, boshqasi bilan bo'lmaganmi? Bo'l. Boshqasi bilan bo'lmagan bo'lsangiz bo'ldi. Demak, hech qatta tana jarohatingiz yo'q, hech kim sizni majburlamagan. Hech kim sizni zo'rlamagan, faqat o'sha qaynana qaynatasiz majburlagan. Sizdagi o'sha qo'l izi, kenning turgan o'sha er izi nimasi? Bo'l. Bilasan, ering bilgan bilasan. Haqiqatmi bola? Haqiqat. Mana mashinada Allohni oldida so'rayapman bolam. Haqiqat erimiki. Qo'ldiz ham erimiki. Bo'l. Tarqaganlar u o'zi nima qilib ularga tuhmat qilamiz deb pulini olamiz deb yurishgan. Miyamga sig'dira olmayapman. Miyamga umuman sig'dira olmayapman. Ona, siz ham siqilavermang. Hammasi yaxshi bo'ladi, hammasi Allohdan. Bu Allohni sizlarga bergan bir sinovda. Tushunasizmi? Biz bandamiz shayton bor yo'ldan uradi-da bizni. Totiri ekan bu. Shuning uchun bekorga yetishmaydi. Shaytonni faqat mozordan topmaysan-da, chunki mozorda fitnaga soladigan odam bo'lmaydi. Shuning uchun siqilavermang. O'zingizni ortiqcha nagrushka qilmang ona. Tushundingiz? Siz hali farzandlaringizga keraksiz. Anetta ota yurtdilar nariyoda mehnat qilib, shu farzandlarimga bo'lsin deb. Shunday buyurib, bechora bir yilda keladigan odam kela olmasdan mash qizimni chiqarib olay deb asholarda yuribdi. Alloh hammani Alloh o'zi yo'linglarni ochsin. Yuzinglarni yorug' qilsin. Biz boshqa hech narsa demaymiz. Biz o'sha narsalarni ko'rib tomimiz ketib qolib yuribmiz. Mana nelogikskiy narsa-da, mana misol logika. Ota-onasidan onamiz ishi o'tishakilida bular. Abu Bakr ota-onasidanmi? Ha? Nima Abu Bakr ota-onasi pul bermaydimi Abu Bakrga? Yo'q. Endi men sizga aytsam, mana deydi yildi, deyshti. Endi meni qudalarim. Siz biz boramiz Abu Bakrnikiga janjal qilamiz dedi. Biz janjal qilamiz.
Şunaka kıldı, şu nima buldu, bizi kelinimizi nima kıldı de, biz cancan kılamız. Şimdi kelini sen olasan, kola yanıyla kıl, yaşayatırsan deyimiz. Ertaga siz kelasız. Siz kelip, bizi, meni kızımı şunu deyip kıptı. Şimdi meni bolamı sen tüzatırsan, bana meni bolamı senge, menge kereyimi deysen. Şunaka gaplardı, gapırdı. O sizge gapırdı. Menge gapırdı, kuda. İneki gün, omatikeye borasan dedi. Bu yana bitasın dedi. Ular borishibdi ham. Borgan ikkalasi ham borgan, ikkala uyga ham borib, borib qaynata borib, o'zini tashlab yuborib bir narsalar videolar qilishgan. Yo'lilik qilib, alindaqa qilishibdi. Keyin meni ham borasan dedi. Men bormadim. Meni davlanam oshib alindaqa bo'lib, nima bo'lib yotdim. Qaysining boribdi. Shunaqa o'tirmang. Qo'lingiz yorilib qoladi. Oyog'ingiz yo tushirib oling yo nima. Hech qachon tuqqunizga jon shunaqa holatda, shunaqa o'tirmang shunaqa holatda. Qaynsingim boribdi. Bo'lmagan ekan qaynsingim aytibdi. Qaynsingimga aytibdi u omatdi otasi. Meni o'g'lim 5 va namoz o'qiydi. 5 mana roza tutdi deb u nima mana gen nima deyapsizlar? Ashnaqa genda nimasi chiqsin DNA analiz. Çıksın dedi. Çıksa, eğer benim babam şunaka kılgen bulsa, ok kıvaraman dedi. Benim sinim dedi. Şunaka dedi ya. Sinim de şunaka dedi. O ababaykede ki benim sinim bormadı. Ular borup, rasta degelerim dedi. O sizi hiç bir narsa kıynama yaptı mı? Nemadır bugendir ki şu ababaykere bilen, şunlum, nemadır o siz bir onali intuitsiz, onali bir hissiyatiz. Nimadir bo'lgan uchun shu darajada bunaqa bo'lyapti degan aqlimiz yetmay qolyapti-da. Bu Abu Bakr bular bilan sherik bo'lsa, Abu Bakrni pulini olishmoqchi bo'lsa, vashi miyamsin, kallam ishlamayapti uje. Ota-onasi pul bermaydigan, boshqa, yo'q, boyvachcha deylu mana. Abu Bakr boyvachcha. Boyvachcha sostoyatsiyali oilani farzandi. Boy oilani, aptekalari bor. Bola necha yosh o'zi, bilmaysizmi? 90-yil. 90-yil ekan Abu Bakr. 26-27 yoshmi shunaqa deyshti. 90 bo'lsa necha bo'ladi? 20 92 mehnat ekan. 90 bo'lsa men bilan teng bo'ladi. Siz bilan teng. 90 bo'lsa 90 ekan yo 92. U oilalikmi? Oilalik, ikkita farzandi bor. Ikkita farzandi bor. U ajrashib ketgan ekan. Xo'p. Endi mana bunaqa narsada logikaga qaytamiz-da. Qarang, to'xtang. Agar yo'q agar ularni ota-onasi, ya'ni Abu Bakr ota-onasi bunga pul bermaydigan, bunga karochani bilasizmi, bir xil bor ichib qo'yib boshqa qilib o'rgan uchun bir sim pul bermaydi ota-onasi. Bildingizmi? U bola labo minadi, masalan, laboda har kuni o'zi meva. Bo'lin. Kim bo'yi yana logikaga qochib ketyapti? U bola labo minadi, laboda endi baribir tirishchilikka harakat qilinadi-yu, to'g'rimi? U o gün yani bari lavuçlar varıp oturup içip nima qilingan deyildi. Şunaqa deyildi. Endi voy ash günü lörülüydü kılışıbdi ekan ular kudalarım. Yana menga ertasiga nima dedi? Meni oğlum bir yıldan beri dedim. Menim kallamda qolmaydi. Bir yıldan beri xotinsiz yuribdi. Nima bo'pti dedi ona otasi. Ota o'shi gapni gapirganmi, gapirmaganmi men bilmayman yana. Ota uni asha yuribdi ki, kel o'g'lim debdi. Siz bilan. Yo'q. Xotinsiz yuribdi. Xotinsiz yuribdi debdi. Ha, u ishni qilgan bo'lsa nima bo'pti degan. Nima debdi? Nima bo'pti? Erkak o'g'lim, o'g'il bola, erkak nima bo'pti qilgan bo'lsa degan. Kelining ham o'zi xohlagandi, u qilgandi, qilish billa bo'lgandir degan. Anam gapirmadi. Kelin menga aytgan dedi. Kim? Qaynam. Siz ashy gapingizda tura olmaysiz deydi ular. Zamondagilar ketyapti deb 3 kundan keyin aytdi. 3-chi ayda ham zamondagilar ashy. Biz borganimizda biz dedi. Voy, meni gaplarim ham chalmashib ketyapti sizlarga nima bo'ldi? Yo'q, chalmashdim. Ashy kuni borib aytdim o'sha laboda yuklaymiz, unaqa deb gapirib turib,
biz dedi zamonga beramiz dedi. Ular zamonga chiqaramiz dedi. Dedi, iyi dedi, iyi nimaga desam, ne ular boylar dedi, boylarga nima qilishyapti? Bizni kambag'al deb bizga nima qilmayapti dedi. Bizni Endi hozir shu yerdachi bitta sizga savol beramanda, olib bering qizim bitta narsada. Siz mana birinchi kuni melisiga berdinglarmi, ikkinchi kunimi, qaysi kuni? Mana endi o'sha kuni kechasi bo'ldi, 1-2 tong otdi. Ertalab nechilarda kim bilan melisaga xabar berdinglar? Qaynakam bergan. Qaynakangiz bergan, kelinim shunaqa qilib qo'ygan, shunaqa shunaqa deb. Unda necha kishi kim bir narsa qildi deb berdi qaynakangiz? Men melisa chaqirotman tushmadi. Keyin melisa kelam deb qaynakam bilan qo'shnimiz ketganda amalda. Qaynaka melisa kelguncha qaynan mahnan. Xizmat qilamiz degan. Yo, bo'pti, kelgandan keyin gapdi kim qaynatiga qaynakangiz gapirdimi shunaqa bo'ldi deb? Yo, qaynanangiz gapirdi. Abu Bakir xolosmidi? Ular aytgan vaqtda Abu Bakirni o'zini aytishgan, to'g'rimi? Siz gaplashib olay, keyin gaplashamiz deyshgan ular. Abu Bakir bilan. Melisa, siz bilmaysizmi, bilamanmi? Melisa ishlasan aytmayman deb, asha men o'rga kelar aytasiz dedi. Melisa mi? Qaynasi. Qaynanasi. Qaynatamasi o'tiradi. Aytmayman desam, o'g'li bilan yashasa aytasan dedi. Yani oğlunuz bile yaşamaya koyuyorum onu dedi. Ne veren var diyor, ne veren seni doyladınız mı bu gençlerden ki gidin? Dedim, yok ne veren kireyme gidiydi. Kireyme sizge ne veriydi. Ben oğlanız özümüz üdeyiz abi ben dedim. Mesela şimdi ayet olur, şuna sobamaydı. Ne veriyordun bu?